Assalomu alaykum hammaga. Ixtiyor Dosmetov qadam ba qadam loyihasi uchun ko'rsatuvga kelganman. Ko'rsatuvni oxirgacha ko'ringlar, juda ham qiziq bo'ladi. Bugungi qadam ba qadam loyihasining birinchi soni mehmoni Nargiza Unal bo'ladi. Birinchi savolimiz Nargiza Unal o'zi kim? Har xil yo'nalishda, uyda uy xonimi, ko'chada biznes leydi desa to'g'ri bo'lsa kerak. Bizda qizlarni katta bo'lasan, erga tegsan, ering uyda nimaga ruxsat berishsa, o'shani qilasan, katta qilishadi. Shuni akam menga taklif berganlar. Ovqat qilasan-ku har kuni. Video olib tashlasang-chi YouTube-ga deganlar. Uy yotlayapsan degan. Men o'zim hozir ko'rsam zerikib ketaman. Va oilali bo'lib ketganman. İşler çok qiyin. Yiqilasiz, qoqilasiz, do o'zingizga kerak bo'lgan cho'qqiga erishasiz inshaalloh. Assalomu alaykum, hurmatli Ixtiyor Do'stmetov hamda Nargiza Unal YouTube kanali foydalanuvchilari. Bugun sizlar bilan qadamma qadam loyihasining birinchi sonida ko'rishib turganimizdan mamnunmiz. Bugungi qadamma qadam loyihasining birinchi soni mehmoni Turkiyadagi o'zbek ayollari lideri Nargiza Unal bo'ladi. Assalomu alaykum Nargiza opa. Bugungi ko'rsatuvimizda sizni ko'rib turganimizdan bog'oyatda xursandmiz. Xush kelibsiz. Assalom, xushvaqt bo'ling. Xo'p, Nargiza opa, bugun sizga qadamma qadam loyihasi bo'yicha ba'zi bir muxlislaringiz va Ixtiyor Do'stmetov kanalini ba'zi bir sizni kuzatayotgan muxlislari tomonidan qiziq bo'lgan savollarni tayyorlab kelganmiz va ijozat bersangiz, ushbu savollarni sizga birin-ketin bersam va o'zingiz hayotingiz davomida ko'rgan, kechirganlaringizni, bilganlaringizni o'sha biz bilan bo'lishsangiz. Bu albatta bu savollarning javobi muxlislaringiz uchun, biz uchun ham juda ham qiziq. Ushbu savollarga albatta sizdan javob olamiz deb o'ylaymiz. Xo'p, bo'ladi, jonim bilan. Rahmat. Birinchi savolimiz: Nargiza Unal o'zi kim? Pasportda ham Nargiza Unal mi, qanaqa yozilgan? Yo'q. Aslida qizli familiyam boshqa, lekin qizli familiyam bilan hech kim meni tanimaydi. Nargiza Xoldorova desa, balki u 15 yil oldingila tanishar. Odnoklassniki bo'lardi paytda shu ikkala familiyani ham qo'ygan edim. O'shatda kimlardir tanimasa meni. Ya'ni eski familiyam bilan hech kim tanimaydi. Nargiza Unal bo'lib, o'zbek kelin bo'lib tanilganman. Auditoriyam o'zbek kelin yoki Nargiza Unal deb taniydi meni. Aslida serqirra insonman desam ham bo'ladi. Har xil yo'nalishda, uyda uy xonimi, ko'chada biznes leydi desa to'g'ri bo'lsa kerak, ishxonada tarjimon deb ko'raman o'zim. Tushunarli. Endi sizni suhbatga chaqirishdan oldin albatta sizni hayotingizni bir kuzatdim. YouTube'da salkam 500 mingga yaqin obunachi sizni kuzatadi. Sizni ular qanaqadir bir o'ziga lider sifatida ko'rishadi. Endi deylik, sizga ikkinchi savolimiz sifatida shuni bermoqchimanki, nega o'zbek ayollar orasida liderlar kam? Ya'ni ular ko'pincha uy tashvishlari bilan bo'lib o'zlarini namoyon etishga biroz tortinishadimi yoki qanaqadir ulgurisha olmaydimi? Sizda vaziyat qanaqa? Birinchidan bizda agar buni agar ildiziga kelib chiqadigan bo'lsak, borib taqaladi aslida. Bizda asosan qizlarni katta bo'lasan, erga tegsan, ering uyda nimaga ruxsat berishsa, o'shani qilasan, katta qilishadi. Katta qilishardi, lekin hozir zamon o'zgardi. Oldin shunaqa edi va afsuski tanqid juda ham ko'p bo'ladi. Uyda o'tir, nima qilasan, ering boqib oladi. O'qib nimani olib berasan? O'qiganda qayerda ishlatishadi, ishlatadimi, yo'qmi, o'sha tanqidli juda ham ko'p bo'lgani uchun menimcha o'zbeklarda sal sinish bor. O'zbek ayollarda sal sinish, qo'rqish, tanqidga uchrab qolishdan juda ham qo'rqishadi. Va o'shani uchun o'ylaymanki, anam katta minus deb o'ylayman, chunki ayol tadbirkorlar aslida ayollar, men o'ylashimcha, bu meni fikrim, конечно, sizlarga balki yoqmasligi mumkin, erkaklardan juda ham kuchlimiz. Nimagaki o'zi dunyo yaralishidan o'sha ayol bitta uyni gullatib o'tiradigan ayol, ona farzandlariga, farzandlari onasi, eriga ayol, o'sha turmush o'rtog'i, hammasi ayolni bo'ynida. Erkak faqat shu ishlab, shu oilani moddiy ma'naviy tarafdan ta'minlab qo'yish uni vazifasi, lekin ayollarning vazifasi ko'proq va o'shaning uchun ham ayollar ko'p narsada kuchli deb o'ylayman. Agar inson o'zidagi tanqidni, o'zidagi emas, umuman chetdagi tanqidlarni yengib o'tolsa yoki ularga umuman pasifroq qarasa, o'zini ko'rsata oladi ko'p ayollar o'zini
yaxshi joydan ko'rsata oladi, ya'ni. Ya'ni yana bir gap bor, o'zbek mentalitetida o'zbek ayollari birinchi o'rinda oilasi uchun yaralgan va albatta oilasini bola tarbiyasi deymizmi yoki umuman oilani bekami ko'rsati bilan shug'ullanadigan bir faqatgina oila a'zosi sifatida bo'lib qaralgan, lekin albatta o'zbek ayollari orasida ham liderlikni qo'ldan borib bermayotgan sizga o'xshagan tadbirkor, biznes lady ayollarimiz juda ham ko'p. Juda ham ko'p. Va ularni albatta ko'payishini yanada biz xohlab qolamiz va ushbu ayollarni endi qaysidir ma'noda boshlovchi sifatida sizni ham bir maslahatlaringizni albatta olamiz. Inshaalloh. Xo'p, keyingi savolga o'tadigan bo'lsak, keyingi savolimiz blogerlikni boshlashingizga nima turtki bo'lgan, ya'ni boshlanishi o'zi qanday bo'lgandi? Boshlanish haqida aslida aytib berganman ko'p marta, lekin yana ham sizlar uchun ham aytib, qadam ba qadam loyihasi ko'rsatuv bo'lgani uchun bunga ham menimcha foydali bo'ladi. Buni ko'ruvchilar uchun ham foydali bo'ladi. Aslida uyda o'tirganman. Boshida har xil ishlar qilib ko'rganman. Tijoratni o'zim sinab ko'rdim. Savdo-sotiq. Ha, lekin u paytda auditoriya yo'q edi menda va bankrot. Hammada bo'ladi bu narsa, ha. Hech qachon qo'lim qo'shtirib bankrot bo'ldimi endi deb o'tirmaganman. Orqaga chekinmagansiz albatta harakat. Xo'jayinimdan gap eshitardim. Uni gap eshitgan taqdirimda ham nima deydi? O'tirsam o'tiraveraman, qarasam hech narsa bo'lmayapti. Va harakat qo'rganman. Keyin uje ikkita bolali bo'lgandan keyin ko'chaga chiqib ishlash imkoni bo'lmaydi, hech narsa bo'lmaydi. Nimalardir qiyin keladi, nimalardir to'sqinli qiladi. O'shaning uchun akam menga taklif berganlar, sen uyda o'tiribsan-u, ovqat qilasan-ku har kuni, video olib tashlasang-chi YouTube-ga deganlar. Baribir hammaga foydali bo'ladi, ayollar qanaqa ovqat pishirishlar. U paytda men bilmas edim ham shu YouTube qanaqadir maosh berishini, nimaligini. Ha, prosta hobi tariqasida boshlaganman va shunaqa qilib boshlanib ketgan. Uni 2 yil yurg'izgandan keyin Instagram profilimni boshlaganman. Instagram profilim oldin bor edi, lekin u yerda auditoriya yig'ish anaqam yo'q edi. Auditoriya ham bo'lmagan, uncha qiziqish ham bo'lmagan. Qiziqish ham bo'lmagan. Ha, keyinchalik uje qarasam talab bor. Keyin Instagram tarmoqlari uje rivojlanib, odamlar ayniqsa pandemiyada juda rivojlanib ketdi. Boshlagan paytda shunaqa qilib boshlaganman, hozirgacha davom etib kelyapman va o'ylaymanki, juda ham ko'pchilik ayollarga uyda o'tirib biznes qilish rivojlanishiga juda ham yaxshi foydasi tekkan deb o'ylayman, chunki ko'pchilik yozadi. Nargiz opa, sizning pishiruvlaringizni o'rganib, pishiriqchi bo'lib ketdim, pul topyapman deb ko'pchilik yozadi. Ham moddiy, ham ma'naviy tomondan ayollarimizni o'sha rivojlanishiga bir o'zingizni siz qo'shib kelmoqchisiz va turtki bo'lgan albatta. Va bundan keyin ham bu narsa davom etadi. Inshaalloh davom etadi. Shu mana shu youtuberlikni boshladingiz, o'sha ayollarga o'zingizda YouTube'dagi vloglaringiz, taomlar tayyorlash bo'yicha bir ko'rsatuvlaringiz deydi, mana deydi, videolaringiz ulashib borayotgan vaqtda endi deylik, uni texnik tomonlari qanday bo'lgan boshida sizga baribir oson bo'lmagan deb o'ylayman. Ularni syomkasi, ularni montaj ishlari baribir, ularni baribir obunachiligi bir chiroyli qilib ko'rsatish kerak. Qiyin bo'lgan, lekin men texnikani juda ham yaxshi ko'rardim. Men masalan Nokia degan telefon bo'lardi. O'shanichi qaramasdan nastroykalarni aytib bera olardim. Chunki to'rtom Nokia olganda anaqa telefon qilgan. Men qaysidir nastroykasini qila olmayman. Sen no, meni qo'limda Samsung telefon bo'lgan u paytda. Aytib ber deganda onlayn, ya'ni telefon orqali tushuntirib, "Voy, yotlayapsan" degan. O'zim yaxshi ko'raman texnikani. O'zi media sohasida ishlatilishi kerak bo'lgan uskunalarga sizda o'sha paytda ko'nikma shakllangan. Paytda internet, ya'ni shunaqa bo'lmagan edi. U 2008-2007 yillarda Nokia o'sha paytda moda edi. Xullas, shunaqa qilib qiziqib boshlaganman va video olish jarayonida ancha qiyinchiliklar bo'lgan. Eski videolarimni qarasam, masalan, montaj qilyapman va u yerda keraksiz ovozlar juda ham ko'p. Uzun-uzun videolar, voy, buni kim ko'rgan ekan deyman, lekin o'sha yaxshi ko'rilgan o'shalar. Nima deydi? Men o'zim hozir ko'rsam zerikib ketaman. Videolaringiz o'zingiz syomka qilgansiz, o'zingiz montaj qilgansiz. Hammasi o'zim. Haligacha o'zim. Shu paytgacha masalan 500 ming ta obunachi yig'gan esa deyarli uxlamasdan o'zingiz hammasiga harakat qilib, o'zingiz ulgurib, hammasini o'zingiz amalga oshirgansiz. Qoyil qolsa bo'ladi, chunki videoni albatta montaj qilish ham bu oson ish emas va deylik ayol kishi emas, erkak kishilarning hammasi qo'lidan keladigan ish emas-da.
Oilaviy munosabatlarda deylik xo'jayiningiz, turmush o'rtog'ingiz, o'sha blogerlik qilishingizga qanaqadir ma'noda qarshi bo'lishmaganmi? Deylik, o'zbeklarda endi o'zbek erkaklari ayolini kimdir oldiga chiqib gapirishini yoki videolarda chiqishini biroz yoqtirishmaydi. Shu sababdan bunaqa munosabat sizda qanday shakllangan? Birinchi aytadigan narsam bu ishonch. Ya'ni o'zaro ishonch. Xo'jayinim ko'rmaydi menda unaqa narsa, qanaqadir ommaga chiqib, qanaqadir noto'g'ri harakatlar o'ziga jalb qiladigan nimalardir qilmasligimni biladilar. Men unaqa narsa qilmayman, ehtiyojim ham yo'q. Men mehrimni xo'jayinimdan olaman. Menga kerakli mehr beryaptilar, tashqaridan qidirmayman. I ularga ham xuddi shunaqa. O'shaning uchun kerak emas rashk yo'q, ya'ni ba'zilarda bu ortiqcha, me'yori bor. I biladilar, ishonadilar, shu men kerak emas narsa olib chiqmayman ommaga. O'shaning uchun ham to'sqinlik bo'lmagan. Albatta oilada bo'lgan ishonch bir-biriga tushunish, ishonch o'sha muhim va o'sha narsa sizda bo'lgani uchun bunga hech qanaqa qarshilik bo'lmagan. Bo'lmagan. Tushunarli. Endi keling deylik, mana siz qadamma qadam kitobini oldingiz. Kitob o'zi sizga qanday kelib qoldi? Ushbu kitob haqida kimdan eshitdingiz va o'zi kitobdan siz o'qigan holda nima oldingiz? Bu kitob qo'limga kelib qolishidan boshlaylik. Yaqin tanishim, Nargiz, bu sizga juda ham mos kitob. Kitob ko'rsam, sizni ko'rganda bo'laman deb meni tanishtirdilar, menga kitob sovg'a qildilar. Kattakon rahmat aytaman o'zlariga bu uchun va olib o'qiganimda juda ham ko'p ma'lumot oldim. Ham shaxsiy rivojlanish, ham erkin fikr, raqobat, raqobatlashish, oilaviy munosabatlar, tashqi munosabatlar hammasi haqida juda ham yaxshi motivatsiya beruvchi jumlalarni o'qidim. Hayotimni tubdan o'zgartirdi desam ham bo'ladi. Kitob o'qishni boshlaganimda o'zi o'sha aytganimdek katta o'zgarishlar bo'la olishini anglab yetdim. Ham o'zim tarafda, ham atrof muhit tarafdan o'zimni o'zgartira olishim. Undan tashqari kitobda munosabatlar, moliyaviy boshqarish, qat'iy qaror berish, sog'liq haqida ham hamma narsa ochiq-oydin va chiroyli qilib tushuntirilgan. Hayotiy tajribalar asosida yozilgan. Aynan. Sodda til bilan yozilgan o'qish oson va esda qolish oson. Qiyin terminlar yo'q, o'shanga ham esda qolish oson. Eng asosiy narsa ham shu. Qiyin terminli kitoblarni, masalan, matematikaga kitoblar sizda qolmaydi. Oddiy inson tilida, ya'ni oddiy insonlarni tilidan yozilgan bo'lgani uchun ham ko'p narsa aqlimda qoldi deb ayta olaman bemalol. Eng yoqqan tarafi shu rejali ish qilish. Juda ham rejasizman. To'g'risi, rejalashtiraman deyman-u, ya'ni umuman bu narsa bolali ayolga qiyin-da, juda ham qiyin. Chunki desa bola bo'ldi, hamma rejalar qolib ketadi. Ko'pchilik kun tartibini rejalashtirmaydi-da o'zi. Ertalab turadi, yuz qo'lini yuvadi, choy ichadi, ishga boradi, deylikdan qaytadi, televizor ko'radi, 1-2 soat hozir ijtimoiy tarmoqlar rivojlangan, TikTok, YouTube, deymiz, Instagram, deymiz, ijtimoiy tarmoqlarda o'tkazadi vaqtini va dam oladi. Shu kabi kun o'tib ketadi, ya'ni bir maqsadli yoki rejali amalga oshirmagandan keyin, deylik, nimadirga ulgura olmayapman. Misol uchun deylik, til o'rganmoqchi edim, vaqtim bo'lmayapti, qaysidir ish borida qila olmadim degan narsalar paydo bo'ladi. Endi sizda bu kun tartibini rejalashtirish qanday bo'ladi va bo'sh vaqtlaringizni qanday rejalashtirasiz? Men qarang, aslida bu narsani rosa ko'p o'ylayman, chunki telefon keldi, hayotimizga kirib keldi va bizani o'ziga bog'lab qo'ydi. Lekin odam o'zini ixtiyori o'zida bo'lsa, irodasini boshqara olsa, buni ham sal rejalashtirib, ma'lum bir soatlik, ma'lum bir soatlarning ichida qilish kerak. Men misol uchun kechikpat. Yaqindan bir shu kitob olganimdan bir to'g'risi. Uyga kirdimmi, telefonni sal chetga qo'yib qo'yaman, koridorda qoldiraman, o'sha yerda turaveradi. Men oilam bilan, bolalarim bilan vaqt o'tkazaman, chunki qo'limga telefon tushdimi, bo'ldi. Men hamma ishim qolib ketadi. Bu o'sha rejasizlik. Albatta tushunarli. Hozir ayollarda yoki umuman erkaklarda ham kitoblarni o'sha o'qishga bo'lgan muhabbatini oshirish bo'yicha yoki o'zi umuman biznesga oidmi, motivatsionmi, qaysidir kitoblarni tavsiya qilasiz, ya'ni o'zingiz o'qigan, o'zingiz yaxshi bir taassurot olgan kitoblardan? Qaysi serialni ko'rsam, qaysidir kinoni ko'rsam, kitobi qanaqa ekan degan aniq uyg'onadi. Ba'zi narsalar
ko'rinmaydi de o'sha serialda ko'rinmaydi. Kechinmali kitobga yoziladi, bilasiz. O'zi yozsangiz ham dildan chiqarib yozasiz bu narsani. Aynan. Uni ko'rsatib berish baribir yuzaki narsa. Birinchi o'sha kitob qanaqa ekan deganiqa bo'ladi. Kitob qidirishga tushaman, mana shunaqa qilib bo'ladi. Hali unaqa uyimda kitob ko'p emas, lekin o'zimga kerak yaxshi kitoblarim bor. Va agar motivatsiya uchun bo'lsa, конечно, qadam ba qadam kitobini tavsiya qilgan bo'lardim, chunki juda ham ochiqlangan va to'g'ri yozilgan jumlalar juda ham ko'p. Masalalar, maslahatlar juda ham ko'p va tajribadan kelib chiqilgan holda, masalan, Tiyorbek shou biznes tashab bunaqa narsaga o'tib ketganlar oson emas, shou biznes hamma tashab keta olmaydi. Shou biznesda deylik 10 yillik faoliyat yuritib, endi ko'tarilgan, endi bir o'zini namoyish etib, bir yaxshi daromadga chiqqan desa ham bo'ladi. O'sha bir vaqtda ular hammasini tashab, o'sha biznes olamiga qadam qo'yib, Malayziyaga o'qishga ketganlari bor, u yoqda yozilish bo'yicha. Ya'ni ularning bir maslahatlari bor. Agarda siz muvaffaqiyatga erishmoqchi bo'lsangiz, o'zligingizni toping. Birinchi bo'lib ichingizda nima xohlayapsiz? Kelajakda kim bo'lmoqchisiz? O'shanga yarasha deylik, harakatlarni to'g'ri amalga oshirish kerak. Sizda ham shunaqa narsa bo'lganmi? Ya'ni yoshligingizda kimdir bo'lishni orzu qilgansiz-u, balki o'sha narsaga yetgandirsiz, balki yetmagandirsiz. O'zi yoshligingizda kim bo'lishni orzu qilgansiz desak bo'ladi. Men juda ham ko'p narsa ko'p narsani orzu qilganman. Orzu qilganman, lekin orzu emas, niyat deylik. Niyatlarim hammasi ham anaqa bo'lmadi. No hozirgi statusimga deylik, shukr qilaman. Harakat bilan bo'lgan. Masalan, bir kun kelib, bo'tdim, misol uchun hozir ishlayotgan kasalxonam juda ham 38 yillik tarixga ega, juda ham Istanbul eng professional darajadagi. Ha, kasalxonalardan. O'shatga tarjimon bo'lib kirishimni tushimda ko'rmasdim, misol uchun. Tarjimon bo'laman deb niyat qilmaganman, lekin men yo styuardessa bo'laman dirdim, yo tilshunos bo'laman dirdim. Shunaqa deb o'ylardim, niyat qilardim. Hozir вообще YouTube'm dars berish. Ya'ni odamlarga nimadir o'rgatish, ya'ni o'rgatish. O'zimni topganman o'sha yerda. Chunki hamma anaqa detalni tushuntirish yaxshi ko'raman hamma narsani. Tushunarli. Deylik, o'zingizni kelajakda kim sifatida ko'ryapsiz? Ya'ni kelgusida ham youtuber sifatida o'zingizni namoyon etmoqchimisiz yoki qanaqadir biznes boshlab, o'zingizni biznes ayoli sifatida ko'rmoqdamisiz? Ya'ni qanaqa bo'ladi? Eng asosiysi men uchun hozir o'sha YouTube kulinariya sohasi. Men darslar hali ham olaman, yaxshi ko'raman, chunki yengilliklarni yaxshi ko'raman va bu kulinariya sohasini tashlab qo'ymayman. Hozir imkonim bo'lmasa ham davom ettiraman. Hozir o'zingiz o'rganib, ham o'sha o'rgangan narsalaringizni o'sha foydalanuvchi, sizni kuzatuvchilaringizga bir foydasi tegishi uchun albatta ulashib, ularni ham bir qaysidir ma'noda rivojlanishiga hissa qo'shib kelmoqdasiz. Albatta. Chunki aytaman, juda ham ko'p ayollar uyda o'tiradiganlar shu videolarim orqasidan o'zini kichkinagina biznesini boshlab rivojlanib kelishyapti. Savob har holda. Masalan, kim biladi qanaqa sharoitda boshlagan unida, hozir qanaqa sharoitda yashayapti va foydasi tegyapti. Главныйсы, men uchun shu ayolni o'zini topib ketsa, nafaqat ayolni, erkaklar ham yo'lini topib ketsa, faqat tursam bo'laman. Keling, endi keyingi savolimizga o'tsak. Keyingi savolimiz, nega aynan Turkiya yoki Turkiyaga o'zi siz qachon va qanday maqsadda kelib qolgandingiz? Ko'pchilik ayollarimiz, endi o'zbek ayollar orasida bir tushuncha bor. Yashirmaymiz. Turkiya yoki Dubay deganda bir boshqa bir xayollarga borishadi. O'zbek ayollar orasida emas, o'zbek xalqi. Ya'ni noto'g'ri fikr. Hammani o'ziga bog'liq, chunki hikmat izlaganga hikmatdir dunyo, illat izlaganga illatdir dunyo. Kim qanaqa ko'radi Turkiyani? Kimdir tarixiy joy, tarixiy aynan sayohat uchun juda moddiy ma'naviy meros ko'p bo'lgan joy deb ko'radi, boshqalar boshqa ko'z bilan ko'radi. O'sha unaqa ko'z bilan ko'radiganlar o'zi menimcha madaniyatdan uzoq bo'lgan, saviyasi sal pastroq bo'lgan insonlar deb o'ylayman. Dunyo qarashi sal biroz pastroq bo'lgan. Xo'p, deylik, o'sha Turkiyaga siz qachon keldingiz o'zi? Ya'ni qaysi maqsadda keldingiz boshida? 11 yil bo'ldi kelganimga ham shu ishlash maqsadida ishlab uyolaman degan maqsadda kelganman. O'zbekistonda bilasiz, afsuski oilalar o'sha paytda ham bo'lmagan, tim bo'lib men o'qimagan bo'lganman. Unaqa o'qiganlar ish topolmayotgan joyda menga yo'l bo'lsin deyapman. Qayerga borsang o'qiganmisan, diplomim bormi degan gaplar boradi. Diplom, attestat, ya'ni 9-sinf attestati bilan nima ish qilish mumkin? Keyin
Şuna kalıp, kelip, az gene işleri yollamadım. Şunu bilen kep koyamam. Ve aileli bulup geçemem. Şu. Çınarlı. Demek işleş maksadı da keldiniz, bana şu yerde işlediniz, hayatta yol yüzü taptınız, turmuşka çıktınız ve bana şu yerde yaşayıp kemoktasınız. Yine de ne diyeyim, bana şu vaziyette odamla da savol tuğuladı, hazır sizi kuzatıp durgen kubçilik ayollarını taşkil etedir. Yani kubçilik bu arada Türkiye'ye sayohatka değilik, belki okuşka değilik, belki yaşaşka değilik. Savollar berişadi, yani Türkiye'de o'zi hayot qanaqa. Türkiye'ye borib yaşaşını maslahat berarmi deyiz, yok ki okuşunu, yok ki işleşini. O'sha ma'nolarda fikringiz qanaqa sizga? Yashashni o'qishni maslahat berardim. Ishlashga sal qiyinroq. Qiyinroq. Ishlashga kelishmasin, dam olishga kelishsin, yashashga kelishsin va o'qishga kelishsin. O'qish juda ham yaxshi chunki, masalan, men o'g'lim bilan dars qilsak, qizim bilan dars qilsak, qizim hali 1-sinf, o'g'lim 3-sinf. Hatto 1-programmasi, men eslayman, 1-sinfda biz unaqa narsalar o'tmasdik-da. Yo'q, 1-sinfda ingliz o'shada. E o'g'limni masalan kasrlarni o'rganishadi. Biz uni 5-sinfda o'rganganmiz. 3-sinf bola kasrlarni biladi. O'shaning uchun ilm olish uchun juda ham yaxshi shaharlardan bittasi to'g'ri tanlov. Yashash uchun ham to'g'ri tanlov deb o'ylayman. Ishlash uchun qiyin. Qiyinroq. No, o'zini biznesini ya'ni rivojlantirish, biznes qilish uchun ham juda ham yaxshi joy. Ya'ni bu yerda to'sqinliklar kam biznes uchun. Yetarki o'zing bitta plan qil. Rejalashtir. Ya'ni kitobda yozilganda sharoitlar bor, unaqa korrupsiya yo'q. Korrupsiya yo'q, to'g'ri. Xo'p, endi keyingi savolimizga o'tadigan bo'lsak, mana o'sha tanishingiz aytganingizdek, kitobni sizga sovg'a qildi. Kitobni o'qib chiqdingiz, yaxshi bir ko'nikmalarni o'zingizda shakllantira boshladingiz. Endi kelgusi o'sha kitobni o'qimoqchi bo'lgan odamlarga nimalar deya olasiz yoki qanaqa maslahatlar bera olasiz va bu bo'yicha fikrlaringiz qanday? Ha, kitob o'qiganimda eng asosan odam o'zini topishi, o'zida o'zini qidirish kerakligini tushunib yetdim. Ya'ni qattadir kimnidir qo'lida majburiyatdan ishlashmas, o'zini kelajakda o'rnini topish. Reja eng ko'p yoqqan taraf etdim, o'sha rejalashtirish. Undan keyin munosabatlarni tiklash, yo'q bo'lib ketgan munosabatlar bo'lsa ham uni qayta tiklashga harakat qilish, bor munosabatlarni yaxshilash, oilaviy va tashqaridagi munosabatlar, undan tashqari moliyaviy, moliyani boshqarish, ushlarning hammasi kitobda bitta kichkinagina kitobda jalb qilingan ekan. Va eng yaxshi narsa motivatsiya bo'lar ekan. Odamga harakat qilishga, intilishga yaxshi motivatsiya berdi deb o'ylayman. Keyin menga eng yoqqan tarafi ham kitob oddiy tilda yozilgan. Unaqa qiyin predloglar yo'q. O'shaning uchun ham сразу miya esda qoladi deb o'ylayman. Masalan, bugun ertalab ham belgilab Instagramda qo'ygan edim. Ertalab 6 da turib hayotimni o'zgartirdim. Ertalab 6 da turishni boshladim. O'sha yerda ham masalan yoqtimanki, ertalab vaqtli turish har doim plus bo'lgan. Insoniyat yaralibdiki, bu narsa har doim yaxshi va ancha ish bitadi. Shunaq qilib xullas rejalashtirish tomonga o'zgarib boradi. Aynan. Ushbu kitobdagi yana bir meni qiziqtirgan va menga ko'proq foyda bergan tomoni shuki, hayotda pul bilan hal qilib bo'lmaydigan muammolar yoki vaziyatlar bo'ladi. Ushbu vaziyatlarda bizga albatta networkingimiz, o'sha foydali kontaktlarimiz albatta juda katta bir o'zini o'rnini egallaydi deb o'ylayman va o'sha foydali kontaktlar haqida sizga qanaqa fikringiz? Bu narsa yaqinda ham boshimdan o'tdi. Ha, o'shaning uchun bu narsaga o'zim ham ishonaman. Kerakli paytda kerakli insonlarni topish juda ham qiyin. Va siz aytgandek, kerakli kontaktlar kitobda ham yozilganda, o'sha imminda kerakli auditoriyaga ega bo'lish, kerakli kontaktlarni esdan chiqarmaslik, ular bilan har doim munosabatda bo'lish, aloqada bo'lish to'g'ri deb o'ylayman men ham. O'zi bu dunyo hamma bir-biriga bog'liq. Va bir kun kimgadir ishingiz tushsa, ertasi kun uni sizga ish tushishi mumkin. O'shaning uchun ham munosabat bu yerda juda ham katta rol o'ynaydi. Va munosabatlarni yaxshi tutish ham odam o'zini tutishiga hatto o'sha munosabatda o'zini tutishiga ham bog'liq. Va xuddi siz aytgandek juda ham to'g'ri yozilgan u networking ish bermaydigan joyda kontaktlar juda ham yaxshi ish beradi. Va
etkenimde yakında buldu şu narsa. Judayam kopçiligi telefon kıldım. Lekin bitti gün adamdan. İcabı cevap aldım. Instagram'da koyuşum bilen, uşan emeti butim. Kitap kattan sev boladı deyip yazıptı. Ben şunu sizden sorayım, kitap kattan alısı boladı. Hazırda kadem ve kadem kitabı bütün dünya boyla bir yetkaz bir hizmeti teşkil edilir. Yani bütün dünyadan turgan halde uşa kadem ve kadem kitabı ge, kuyuda kursatılgen rakamlarge ve manzillerge müracaat kılgen halde bütün dünyadan turu uş bu kitabını satıp alış ve onu mutalak kılış şeraiti imkaniyeti var. Deylik, bugünkü suhbatımız davomida sizga o'zimiz sizga qiziqarli bo'lgan savollarni berib, mana barcha bir savollarimizga javob oldik deb o'ylayman. Ushbu javoblar barcha muxlislarimizni qoniqtiradi va albatta bugungi suhbatda sizni ko'rib turganimizdan yana bir bor xursandmiz. Deylik, keling endi ushbu suhbatimizga yakun yasasak va bugungi suhbatni shu yerda yakunlasak. Fikrlaringiz bo'lsa, bemalol kuzatuvchilaringizga bildirishingiz mumkin. Asosan ayol auditoriyaga murojaat qilmoqchiman. Har doim harakat qilinglar. Ko'z qo'rqoq, qo'l botir. Bu qo'ldan nimalar kelmaydi, ya'ni hamma narsa odamning o'ziga bog'liq, o'zini intuitsiyasi, o'zini irodasiga bog'liq. Hech qachon tashab qo'ymanglar. Intilinglar, intilganga tolayor. Va motivatsiya qidiringlar. Mandan qidiringlar misol uchun. Men hech qachon orqaga qadam tashlamayman, faqat oldinga nima bo'lgan taqdirda ham avval Alloh, undan keyin o'zingizga ishonib yo'lda davom etinglar. Yiqilasizlar, qo'qilasizlar, do'st o'zingizga kerak bo'lgan cho'qqiga erishasizlar inshaalloh. Fikrlar uchun rahmat. Endi foydalanuvchilarimizga albatta siz muvaffaqiyatga erishmoqchi va Nargiza Unal kabi ayol bo'lishingizdan qat'iy nazar lider ayol bo'lishni xohlayotgan bo'lsangiz, albatta Nargiza Unal YouTube kanalini kuzatishni tavsiya etamiz va ushbu ko'rsatuv so'ngida o'zimning fikrlarimni bildirib o'tmoqchiman. Ya'ni bu hayotda kim qaysir maqsadni ko'zladi, ushbu maqsad yo'lida harakat qilsa albatta natijaga erishadi. Siz ham aslo harakatdan to'xtamang va albatta maqsadingizga bir kun emas bir kun erishasiz. Zero aytishganidek, tog'ni ko'zlasang albatta qirga chiqasan deganlardek, sizlarga ham albatta yuqori marralarni zabt etish nasib etsin. Kelgusi ko'rsatuvlarimizda ko'rishguncha. Rahmat, sog' bo'ling.